assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. arafa va kelayotgan qurbon hayiti bayrami barchamizga muborak bo'lsin bu kunlarga yetib kela olmagan iymon ahillarini robbim o'z rahmatiga olgan bo'lsin duolar ijobat kunlarda allohim qalblarimizdagi ezgu niyatlarimizni o'zi ro'yobga chiqarsin o'ylaganimizdan ko'ra ham afzal maqomlarga erishtirsin millatimizga ofiyat va taraqqiyot xalqimizga baxt va saodat peshvolarimizga haq va adolat avvomga insof va itoat dinimiz manfaati yo'lida xizmat qilishda barchamizga hikmat va shijoat bersin allohim ilm talabida yurganlarga foydali ilm befarzandlarga salıq solih va soliha farzandlar bemorlarga shifo qarzdorlarga kushoyish g'ariblarga nusrat mazlumlarga najot musofirlarga omonlik safardagilarga g'animatlar ummat orasiga ittifoqlik dushman jamoalariga tafriqa qalblariga ixtilof olimlarimizga haybat omillarimiz uchun olimlarga itoat farzandlarimizga ilm odob va ummat xizmati ayollarimizga hayo va iffat ota onalarimizga uzun va saodatli umr vafot etganlarga rahmat va mag'firat ato etsin robbim niyatlarimizga ixlos duolarimizga ijobat qalblarimizga samimiyat aqllarimizga rusht oqibatimizga xayr nasib etsin amin